uje tug'ishga yaqin kelib qolgan. Bu chekada tug'di. Voy voy, yerin solganini qarang akalar. Jonivorni qarang. Ko'rsatayman. 95% xunajon akalar. 95% xunajon. Jinsi. Bo'ldi, bo'ldi, yotaversin. Xuddi mana shunaqa sigir bo'ladi akalar. Kelajakda hozir ko'rsatamiz ularni. Yoradi. Assalomu alaykum, Uzmaster kanalining hurmatli obunachilari. Sirdaryo viloyati Mirzobod tumaniga keldik. Pro Milk fermasida juda katta ferma ekan hurmatli obunachilar. Bu yerda faqat sutga ishlaydigan ferma. 40 bosh birinchi qorin xunajinlarni sotmoqchi bo'lyapti akalarimiz. Xudo xolasa bitta partiya sotilar ekan, o'sha maydalab sotilmas ekan. Chetdan olib kelishni o'rniga mana shundan olib ketishni tavsiya qilib qolaman. Haqiqiy ishonarli chempion xunajinlar bor ekan. Ichkariga kirib ma'lumotlarni beramiz. Xudo xolasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bugungi sanamiz 23-oktyabr haftaning chorshanba kuni. Like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Shunaqangi birinchi qorin xunajon olaman deganlarga padel saqib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Mana bu yoq juda katta ferma. Ichkariga kiramiz, xudo xolasa birgalikda ko'ramiz. Maşallah, mana Pro Milk firmasidan hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz aka. Yaxshimi aka? Charchamasizlar? Xudoga shukr. Sizlarga xush kelibsizlar. Mana bizga firma. Ichkariga kirib, bitta tanishtiramiz. Obunachilar ko'rib maza qilsin. O'zbekistonda haqiqiy nomer adin firmalardan birida aka. Bu yerda asosan sog'im mollar. Bu yerda sog'inlar. Ko'rsatib ko'ramiz. Akamiz bu yerda glavni vrach bo'lib ishlar ekan, hurmatli obunachilar. Polni informatsiyasini mana shu akamizdan olamiz, xudo xolasa. Firma ham haqiqiy qurilgan ekanda, Yevropa chorasiga. Bu guruhimiz mana yangi tuqqan guruhi. Yangi tuqqan mollar bilyapti-da? Ha. O'zimizda kelib, o'zimizda shu yerda tug'ilganlar. Aha. Shetda kelib, shetda tug'ilib o'sgan mollar. Shunday. Bolasi yana qaytadan qochilib, o'zini sigir qilganmiz. Bo'ldi, bo'ldi. Shuni bolalarida hozir. Shunday. Bo'g'ozlarimiz sotuvda. To'g'ri. Bu yoq tarafda? Ha, bu tomonda qochib o'tgan. Qochgan. Yuzib qochgan. Bo'g'oz. O't aylanaveradi. U yoqda 4-chi guruhimiz bor, 3-4. Juda katta mollar ekanda bular. Mana silyoslar berilyapti. Kim so'ruvchilar bor-da, endi nima berib boqadi, qanaqa holatda boqadi, o'shalarga bitta. Oziq-ovqatlar mana. Silos, beda, somon hammasidan bor. Bor. Yemlar ham ichida. Shunday edi, sutni beraveradi. Shunday. Necha litrgacha sut beryapti? Bu guruhimiz 35 litrgacha sut beradi. 35? 40 litrgacha? Shunday. Beradi 35-40. Shuni bolalarni sotuvga chiqaramiz hozir. Shunday, xudo xolosa. Bular sotilmaydi. Yo'q, bular sog'iladi o'zimizga. O'zlaringa kerak narsa, bular bolalarni sotuvga chiqaramiz. Shunday. Mana akalar mana. Mana quloqqa yozib qo'yilgan, shu yerga kelib tug'ilgan 20 sava. 20 sava. Agar nemislarki bo'ladigan bo'lsa, boshqacha bo'ladi. Mana bu quloqiga yozilgan DE Daniya. Ha, Daniya shunday qilib yoziladi. Mana shu sigirni bolalari, xullas akalar sotuvga, xudo xolasa 40 boshini bir joyda olgan odamga 20-20 ta ham sotilib oladimi? Shunday 20-20 ta. 20-20 ta sotiladi, faqat bo'lib sotilmas ekan, donalab sotilmas ekan. Bir joyda hozir ko'rsatib beramiz. Bu yerda mana bo'shakalarni mazza qilib yotibdim mollar. Bu tarafta o'tamiz. Ha, u tomonda 2 bor, 3 bor. Jamoldin aka. Bu yerda saqlaydigan joyi? Ha, bu sut saqlaydi. Ichkarida dayerni zalimiz bor. 28 tadan sog'iladi. Ular-a? Shunday. O'zbekistonda shunday ko'payaversin. Axlazejnay deb. Shunday. To'g'rida turibdi mana. Yozib qo'yilgan radilni. Patel tug'umxonasi bo'limi. Kim bo'lsa kerak. O'sha o'rnar tomonda ko'rsak ko'rinib chiqadi-ku. Mana biz olayga. Hammasi xunajinlar tashdi. Tashdi hammasi xunajinlar. 80 da urug'da qochiriladi. Qaysi urug'da edingiz? 80 urug. 80 urug'a. Mana biz olayga. Bolalari, hozirgi sigirni bolalari. Bular ashi mazaq yo'q. 3-3 oy ketyapti bularga. 3-3 oy. Sutni ham ichyapti rasa mazaq, ha? Xudo xolasa, mana bu boshidan kelyapti. Yangi tug'ilganlar kelyapti. Ha, yangi tug'ilgan bu yoqqa o'taveradi. Kelib, bu yerdan joydan ketadi, katta buzoqxonaga u tomonga o'tib ketadi. Buzoqlaringiz yegadi yoki. Kelajakda ham sigir bo'ladi, katta sigir bo'ladi. Xudo xolasa, ha. Hammasi o'zini 3-4 kunlik buzoqlar bor. Joyiga kirib olib, mazza qilib, damda olib va
süt beradi o'ylayapti buni. Ularda ham kelajakda 3 kun enasini sutini ichadi. Mana 3 kundan keyin birga chiqib, obsh sutini ichadi. Birinchi sutni 39 gradusli berasan? 39 gradus. Shunda ichib ketmaydi, qon ham bo'lmaydi. Normal bo'ladi shunda. Xudo xolasa 1,5 yildan keyin bular ham sigir bo'lishga kelib qoladi. 14-15 oyligida qochirish boshlanadi. 14-15 oyligida qochiriladi. 9 oydan keyin tug'ib beradi. Provesini ko'rib, 350 gradan kam bo'lmagan vesda. Trigvesiga qarab qo'yiladi. Mana hozirdan uje boqish boshlangan mana ko'ring. Bularga qancha mehnat qilinadi-yu, to'g'uncha mehr berib qarab, hozir bu yerda kichkinalik davrida bu yerda bo'lsa, keyinroq boshqa joyga olinadi-da, to'g'rimi? To'g'ri, olinadi. Katta joyga olinadi. Qoyali. Bismillahirrohmanirrohim. İçkereye kiramız aka. Bu iz başa verersin ya kiramıyor mu? Evet, benim oğlum. Maşınsı boğaz mı oğazı? Maşınlar tuğaydı gen. Yani, ucu tuğuşki yakın kip konu ha? O çekede tuğdu. Vay vay vay, yerin soğanına kadar ya kere. Civanı var da kadar. Sütü bir adı koyardım. Ucu bittes tuğuptu bana kere. Yani, bugün yer talep tuğdu mu? Ha, bayağı biraz buldu. Hunacın tuğdu ha bunu ya? Aha. Fakat hunacın tuğdu yaptı ya. Cinsini kursatayım mı? 95% hunacın ha kere. 95% hunacın. Cinsi. Böldüm öldü yatırsın. Niştek. Ona asımına. Kuttum ben şimdi ne kadar sigir buladı ekele. Gelecekte hazır kursunamız buladı. Yoradı buladı. Hürmatlı Eke Ukul'a Kuda Kolası çıkardığımız. İşte Bugaz Hunacilerde kapyası ekeldi. 40 başı var hekem etti bana. Hemesi birinci karınge. Hemesin kondu garantiyeli bol asımına. Tur aylıktan o'tgan bo'g'ozlar endi aka bular. Ko'rdikdan oshib 5 oylikgacha bo'ldi. O'ta polvoni bular aka. Baholasi mana shu 40 bosh. Bu yerda hozir 20 tasi bo'lsa, narigi fermada yana 20 ta bor aka. Necha puldan qilib beramiz obunachilarga? Chem Yevropadan olib kelgandan ko'ra mana shu topdi yana yaxshi ekanda. Yevropadan 3000 ga ham oshib ketishi mumkin. Qanday keladi u yo xudoga ayon. O'zi aqda menimcha berish ular to'xtatdi shekilli molni. To'xtatdi, Yevropa ham to'xtatdi menimcha. Bizda mana 2700 dan kami bor, kelishaveradi. Donasi 2700 dollardan 3 oylikdan tepada bo'g'osa hammasi. Hammasi shunday. Tekshirib olish imkoni bor. Bor. Bizga qo'shish mumkin, yo tekshirib berilsa tekshirib ham beramiz. Bularga mana aytganingizdek, ona urug'dan qo'yilgan. 80 urug'dan qo'yilgan. Xudo xolasa hammasi 95% urg'ochi tug'adi. Ko'paysinga ekanda. Shunday. Gap yo'q, gap. Nasibga. Bo'ldi mana. Akalar hammasi urug'ga tushgan. Bo'g'oz. Yevropada oksiz ham qachta 2700 dan oshib ketar ekan narxiga. Aytdim shunaqa bo'g'ozlar beradi-da. Bu yerda ham shunaqa bo'g'ozlar beradi. 3 oylik, 4 oylik beradi. Kelgandan keyin yo'llar patera bo'lishi mumkin. Qanaqa holatda keladi? Xudo biladi unisi. To'g'ri, bu yog'i ham bor. Kelgandan keyin baribir bitta ikkitasi abort qilish mumkin. Hozir chetga zakaz berganda mana shu topib kelgani yaxshi ekanda. O'zimiz O'zbekiston. 40 tasini sotamiz. Taxminan moslashgan. 40 bosh sotiladi. 40 bosh sotiladi. Kamida 20 ta olish kerak. Shuna 20 ta bu yerda olish kerak. Bo'ldi, tushunarli. Akalar, mana Yevropaga zakaz bermoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz, Yevropadan ko'ra mana shu topdan oling, maza qiling. 40 boshini sotar ekan. Ichkariga ham bitta kiramiz, hozir ichkaridan turib ko'rsatib beramiz. Molla o'ta polvon. 95% xunajim tug'ib beryapti ekan, xudo xolasa. Kirib olamiz. Hozirgi ko'rgan xunajimiz tug'di-yu birinchi qora. U ham xunajim tug'di. Bu yoqda ham o'sha yerin sekin tashlayapti-da. Go'shankalari zo'r ekan. Mana shu yerda chiqib olib yotar ekan-da ular. Ichkaridan turib ko'rsatdi. Uje ko'p yelim qo'zlab qo'ydi. Cho'q. Ana yuringlar-chi. Polvon mollar ekan, polvon. Bular fermalarda ko'rsatyapmiz, katta-katta yirik-yirik mollar. Shu shunaqa bo'lib ketadi kelajakda. Ko'p uje yelim qo'zlab bo'lib ketgan. Xudo xolasa kelib, o'sha o'zingizga bular ko'rsatar, sotiladigan. To'g'ri. O'zlar buni yotib olaveradi. Endi. Chop.
katta firma bo'lar ekan. 40 bosh ham. Nazaga mol bu ketdi lekin. Tashni ko'p yelin sop qopdi aka. Ha? Tashni yelin sop qopdi. 8950 ham bor. Ha. Oldi tug'yapti. Oldi tug'yapti. Oldi tug'yapti. Nima deb qolamiz uzmaslar obunachilarga aka? Kelishursin-a? Kelinglar mana. Xayr. Olinglar maza qilinglar-da. Hay, ishonchli joydan xudo xolasa. O'zimiz ixlomon moslashgan bo'ldi. Bu yerda tug'ilib o'sganda o'zi moslashib bo'lgan. Bo'ldi, chiqmaydi aka, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Onlarga gap yo'q. Birinchi qonunlar. Yotaveringlar. Rezinga solingan ekan mana tagi. Chetdan urug' olib kelganmiz, boshida. Ha, o'zlaring olib kelasizlar. Chiroq bo'lgan, londacha bo'lib, yaxshi sut beradigan urug'dan kelingan. Amerikadan olib kelganmiz bu urug'. Sutda ham o'sha amerikansk urug' qo'yilgan ekanda. Amerikansk urug'dan shu. Bizimizda mana 80 urug' qo'yamiz. Mana mana qanaqa narsalarimiz bor. Bu o'zi sekin tortib ketaveradi, ha, bitta. Har yarim soatda tozalaydi. O'zini o'zi tozalaveradi. Tozalaveradi. Har yarim soatda tozalaydi. Top toza qilib beradi. Oyog'i chiqib ketaveradi. Yaxshi ketaveradi. Toza bo'lgani yaxshi-da. Hammaga omad tilab qolamiz. Akalar, kelaverasizlar, kelib mana olinglar, maza qilinglar, boqinglar. Amerikansk urug'dan tushgan, qonidagi ham amerikansk urug'. Kelaverasizlar.